Mayit uni dafn qilayotganlarni, tashlayotgan tuproqlarni ovozini eshitib yotadi. O'shaga qo'yib ko'ring o'zingizni bir xayolan. Kafanlashdi, oxirgi go'rayda qo'yishdi, tuproq tushdi, qorong'i bo'ldi. Eshitib yotibsiz. Nimalardan pushaymon bo'lasiz? Nimalarga quvonasiz? Qolib ketgan mol dunyoingiz esingizga keladimi? Nimani g'am tashvishida bo'lasiz? Oxirgi odamning oyoq tovushi ham ketdi. Kim qoldi? Alloh taolo aytadi shunda: "Ey banda, tuproqqa qo'yishdi, yolg'iz qoldirib ketishdi. Birortasi qoldimi yoningda? Agar qolganda ham senga foydasi bormidi? Endi faqat men borman. Men hargiz o'lmayman, abadiy tirikman. Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zul jalali val ikrom." Yer yuzidagi barcha narsa foniydir. Hamma narsa. Siz bilan biz ham foniymiz, mansaba, moli dunyo, fitna, azob hamma foniy. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zigina mangu boqiy qolur. Qul mata'ud dunya qalil. Ayting ey Muhammad, dunyo matosi ozgina.